taklif qilaman, foydasini aytaman. Rozimisizlar, mana shu Qashqadaryoning shani kitob farzandi Jalolni olishtirsam Surxondaryolik bo'ri palvon bilan. Ota Ikrom ekan, bo'ri desangiz ham bo'laveradi, o'z xarakterim bo'rinikiday deydi. Bir qarsaqchalinglar. Mug'ullik doston usta nomidan eshitinglar. Mug'ullik doston usta nomidan bitta katta nortuyasi bor. Bahrom tog'asining nomidan 50 dollari bor. To'yxonadan 100 dollari bor. Plus yana 500 mingi bor bitta qarsaqchalinglar. Ularni bakovli Burxon Sattarov beqa kelsin. Kim bilmo? Qo'rqmaydi ko'rmaydi, Surxondaryo bo'lsa ham Qashqadaryo bo'lsa ham. Yaxshi to'g'ri qo'yaman. Iloji yo'q, men istamayman kelishtirib. Qo'lni qayna ikkovidan birovga, mayli, ikkov bilan ishlaydi ekan. Sal ishlarni qiynalayapti. Ur! O'rtoqlar, Aslon palvonga men tovoq qo'yaman. Kimni chaqirsam shomini olishadi. Rozimisizlar? Kelaman, Sherbek kelaman. Kim kelsa kelsin. Sen kim bilan olishding uka? Sho'rchi hamda kitob palvonlar kurashyapti. Nimadan chiqaring? Ibratni olish, diqqatni olish. Sotta kam. Birog'i bitta partog'im. Olimpiada. Tuya boshi. Sport turi bo'yicha. Pitigradni chempion Olimpiada. Bitta qarsaqchalinglar. Mahallaning polvoniga 100 dollar yarashmaydi. 100 dollar 500 mingi bor, xaloqaroqni aytdi. Akalar, menga yermanglar. O'zim borib yaqib kelyapman. Xuddi bir sinf, ey, chiqarib yo'qotib yuboring bo'ldi. Rahmat, ana shunday bo'lsin. Olishga qanday o'rab ketadi, keyin qarorlar olishadi. Ey bakovlar. Bu bel qisish 50 kellik. Sen zotini berib olib kelaman desak. Seni qo'y, hozirda qo'y. Men qarayman, ko'zing bilyapsizlar, ya'ni o'zi chaqiraman. Chaqira, chaqira bu tilga qo'l bo'lma. Qolona bu yutishdan men nima olamun deb. 20 mingdan tomon. Tomas. Bo'ri polvon. Qashqadaryoliklar. Ey, mehmonlar. Surxondaryodan. Bo'ri polvon. Botir polvonni yiqitib Moskva! Mug'ullik doston usta nomidan Bahrom tog'asi nomidan 50 dollar zoti halol! Bitta qarsak chalinglar! Qo'y tovoq chiqib bersin, keyin yuziga chiqib. Bo'g'irlar! Birinchi olqishlanglar Surxondaryo qanaqa qildi? Bo'ri polvon haqiqiy bo'ri. O'ziga cho'ra polvon kiyinib kelsin. Birinchi tuyasimi? Muborak bo'lsin, zotini beringlar. To'liq qilib beringlar. Bo'ri polvon birinchi tuyasi. Bo'ri! Birinchi tuyangmi? Birinchi tuyasi. Chiroqchi
Kim bor? Qulochchi Nazar raisning nevarasi esimdan chiqib ketding, ochib chiqib oting. Bo'r, birinchi tuyangmi? Tabriklaymiz. Dorda chiqib turinglar, men o'zim chaqqa. Otang ham ko'rib turibdi, otang ham. Senga o'xshagan polvonlarni evaziga olish to'xtayapti. Yarim soatlab 20 ta ma tovoq qop ketyapti. Qashqadaryo Abdurash Boboda jahon chempioni bor 90 ga kirgan. Bir qarsoq chol 500 ming so'm. Saqqil palvon. Bo'ri palvonga qo'l qurdi bayzlar rahmat bo'lajo. 150 dollar 500 ming bir marta Qashqadaryo berdi mana. Bo'ldi. Molodes, molodes. Qashqadaryo berdi. Birinchi tuyasi bilan ta'kidlab qo'ying. Qamol Rasulovning birinchi tuyasi. Bardavom bo'lsin. Shahrisabzdan. Bu xudo xolasa birinchi tuyasi ekan. Bundan keyin tuya ham ko'payib o'tmaydi. Hammaga hammani ishlab olamiz. Bardavom bo'lsin. Mayli, rahmat. Eshim bo'l. Aslan